Excel'da hozir Face ID sinab ko'rmoqchimiz. Bittasini yuziga qilamiz, ikkinchisida ochib ko'ramiz telefonni. Mana, Face ID yo'q. Face ID qo'yamiz, Muhammad Aminga qo'yamiz. Mashalloh. Ochmasa kerak-ku. Ko'zlari mana boshqacha-yu. Mana Qo'yildi. birinchi Muhammad Aminni o'zidan ochib O'zingdan ko'ramiz. och. Ha? Uzoqroq. Mana, ochdi. Ochdi. Yana bir marta. Ha, o'zing ochaveradi, xursand bo'lishingni qarang. Endi akasidan. Muhammad Alidan qilib ko'ramiz, qaring. Voy, Ochdi. voy. Mashalloh. Qo'y, qo'y yuzing. Ochdi yana. Endi senga. Bunda ham ochyapti. Ochdi. Mashalloh. Man o'zimga qo'yib ko'raychi, qani. Qaramay tursan mana. Manga ochmayapti. Voy, gap yo'q. Allohning mo'jizasi.